Bu qorxunçlu filmdən parça emas. Shunchaki eronlik qiz Sahar Tabar o'z muxlislariga maxsus pardoz andozda ko'rinish bermoqda. Ekranga qarang. Uni qanchalik sevishadi va kuzatishadi. Lekin Eron hukumati Saharni hibsga oldi. Instagram akkaunti o'chirildi. Ayblov Sahar islom diniga shakkoklik qilgan. Islomiy kiyinish tarziga rioya etmagan va eronlik yoshlarning ma'naviyatini buzmoqda. 22 yashar Sahar Instagramda qo'ygan qisqa video va suratlari uni nafaqat Eron, balki butun dunyoga tanitdi. Saharning eng mashhur rasmi bu kinoaktrisa Anjelina Jolining zombicha ko'rinishi edi. Ayrimlar bu qiz 50 marta plastik jarrohlik qilgan deb aytishdi. Biroq Saharning aytishicha, ushbu suratlar shunchaki maxsus makiyaj natijasi. Islomiy Eron qonunlariga ko'ra Sahar jinoyatchiga chiqishi mumkin. Zotan u Erondagi kiyinish talablarini o'zgartirib, turfa xillikka intilayotgan yosh avlodga ta'sir o'tkazish kuchiga ega.